Assalomu alaykum, Chorva biznes kanali obunachilari, YouTube tomoshabinlari, chorva muqay ishqibozlari. Hafta kuniga shanba, 2025-yil 24 may sanasida turibmiz. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Oqtepa mol bozorida video olishga yetib keldik. Xudo xohlasa, chiroyli video olishga harakat qilamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, layk, подписка bosib turinglar. Imkon qadar baraka holatlarni, oldi sotdilarni olishga harakat qilamiz. Mollarni bo'y-bastini, narxlarni yoritib boramiz. Hurmatli obunachilar, mana shu kichkina novvossaga ham bir so'rashda 15 ming, 15 million so'radi. Ko'ringlar, rosa chiroyli holatda, oyoq qo'llar. Mana shu buqamizni 19 million narx berishdi. Qo'ylar buyuk va bishklar. Ishga tayyor, oyoq qo'l baquvvat. 410 kilodan o'tib qolsa, bahosi aniq bo'ladi. Mana hozir taroziga qo'yyapti, hozir ko'ramiz. Rosa chiroyli holatda ekan. 410-15 kilo chiqsa kerak. 410 kilo. 402da to'xtadi-da. 402 kilo. Baqishga tayyor holatda, bo'yi 120-25 ta orasida. 402 kilo mana. Rosa chiroyli, bo'ynilari chiqqan, mana oyoq qo'li baquvvat. Ko'rdingizmi tarozini, Oybek aka? Yo'q. 402 kilo. 402. Uydagi mollarga parlab, o'zinglar xulosa qilib olaverasizlar. Qo'llari. Mana taroziga qo'ydi, 25 million narx aytyapti mana, hurmatli obunachilar. 402 kilo. 55 mingdan bo'lyapti hozir tirikka. Shunaqa holatlari hisoblab ko'ringlar. Kommentariyaga yozib ketinglar. Layk, подписка bosib bizni qo'llab-quvvatlab turinglar, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, imkon qadar baraka holatlarni olishga harakat qilamiz. Obunachilarimiz ham 15 mingdan oshdi. Albatta sizlarni qo'llab-quvvatlab turganlar sababli bundan keyingi videolarimizda ham chiroyli, manfaatli videolar olishga harakat qilamiz. Mana boqishga tayyor shved to'mbiqoch 18 millionga baraka bo'ladi. Ko'ringlar. Bo'ylari 120 chiqadi. 115, 120. Oyoq qo'li baquvvat. Mana oldilari. Imkon qadar baraka holatini video qilyapmiz. Layk, подписка bosib turinglar, hurmatli obunachilar. Bugun bozorga mol oz chiqdi. Hozir mana narxlarni yoritamiz, ular necha pul deyapti. Necha pul deyapsizlar tog'a bularni? 21dan uchalasi. Hozir oldilarni ko'rsataman. 21 million kami bor deyapti mana, ko'raman hozir. Alloh. Orqalari. 22 ham bor deyapti. Mavjud. Qancha deyapsan? 20 kam bor. Yaxshi, rahmat. Zo'r, narx yaxshi. 22 million kami bor deyapti mana. Uchinchidagini. Boqishga tayyor. Beravering, nechi pul berasiz? 12 million 100 mingga. Zo'r narx bu. 12 million 100 mingga. Uchalasi 12 million 200 ming so'mga. Qo'chqorlar bular hammasi. Ha, hurmatli obunachilar, qurbonlikka mana 3 ta qo'chqor 12 million 200 ga baraka bo'pti mana. 12 million 100 ga baraka bo'ldi mana. 300 ming kam 29 millionga baraka bo'ldi mana. Mana shu chekkadagi bilan narigisi mana. 28 million 700. Hozir narigisini ham videosini ko'rsatamiz. 28 7. Mana shu yeriga 28 million 700. Bunisi baquvvatroq ekan. Nechi pulga baraka bo'ldi bu ikkovi? Mirjalol 23,5 ga ikkita. 11 million 750 dan Bunyod oldimi? Bugun yaxshi ketdi hammasi, bitta qoldimi? Puli arzon bir donasini ham aka. Nechi pul u? 12 millionga bo'lsa beraveramiz. Bundan katta. Bu bir ko'rsatib qo'ying. Hos, hos. Nechi pul oldi Bodir aka? Davron aka nechi pul oldi? 3 kam 20. 3 kam 19 7. A tugadan kam. Ha, ular elektr aytmaysanmi? 19 million 700 ga. O'tgan hafta ham oluvdimi? Ha, 18 ga oldim. 300 ming kam 20 million mana ko'ringlar. O'ta go'zal mol ekan. Endi cho'ziladi-da bu mol. Mana shu bo'laveradi. Adag'am ber, o ber. Adag'am yo'q, ber. Bora. 13 million 200 bo'ldimi? 13 million 200 ga baraka bo'ldi mana. Hurmatli obunachilar. Sen men Oqtepaga deb 40 ming kelyapti, 50 mingga molingni olib berasan do'konda. 4 millionga baraka bo'ldi mana. Bu 14 millionga baraka bo'ldi. Meni olib qo'yapsan. Ha. Mana qurbonlik yaqin hurmatli obunachilar 12 million 200. 12 million 200 dedingmi? Bermayapti. 12 million 200 ga bermayapti. Ancha ko'p chiqdi bugun bozorga. Hali ota ham kelib ko'rib ketuvdi. 16 million 400 mingga baraka bo'libdi mana. Buni sanashyapti. Qo'ylari 1-1.10 orasida. 1.10. Bolasi 3 oylik birinchi qoringa. Enasi hali kurak surmabdi. 26 millionga sotmayapti mana ko'ring. Bolasi 10 26 millionga sotmayapti. Mana bozorga zo'r sigir chiqib qolibdi. Nech pul oldi? Qanchaga bo'ldi aka? 26 million 700 200. 26 million 200 ga baraka bo'ldi. Aka, u pulga ozod qoladi. Mana Eston. Bo'yi 130-35 chiqadi. 30 ham deylik. Hurmatli obunachilar, taroziga qo'yibdi, men ulgurmay qoldim tarozi videosini olgani. Ishonish o'zinglardan. 11 million 200 ga baraka bo'libdi mana. Bo'yi 1-1.5 chiqadi.